Mustaqilligimizning 33 yillik shonli sanasini chinakam umumxalq bayrami, ozodlik va saodat ayyomi sifatida ko'tarinki kayfiyatda kutib olish hamda mamlakatimizning bugungi taraqqiyot darajasi, yuksalish sur'atlariga munosib tarzda nishonlash maqsadida Olmaliq metallurgiya kombinati xodimlari kasaba uyushmasi kengashi tashabbusi bilan shahrimizda bir qator sport tadbirlari bo'lib o'tdi. Jumladan 27 avgust kuni OKMK Profilaktoriya sanatoriyasida shaxmat, shashka va narda bo'yicha musobaqalar o'tkazildi. Shaxmat nafaqat sport turi, balki inson ma'naviyati va ruhiyatini boyitadigan, aqlni charxlaydigan vositadir. U murakkab fan va jozibali san'atni o'zida mujassam etgan. Ushbu aql gimnastikasi inson xotirasini mustahkamlaydi. Bundan tashqari jismoniy quvvatni tiklashga ham yordam beradi. Ana shunday foydali turnirda dam oluvchilar maroq bilan ishtirok etishdi. Aqliy salohiyat asosiy o'ringa chiqadigan bu bellashuvlar qiziqarli va ko'tarinki ruhda o'tdi. Musobaqada ayollar va erkaklar guruhlarga bo'lingan holda o'z mahoratlarini namoyon etishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra, erkaklar o'rtasida shaxmat bo'yicha ruh zavodi xodimi Abdumalik Alimbekov, narda bo'yicha esa Kovuldi qoni portlatuvchisi Islom Qodirovlar g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Ayollar o'rtasida o'tkazilgan shashka musobaqalarida Qondizakon boshqarmasi tabel yurituvchisi Feruza Xolmatova zafar quchdi. Tanlov g'oliblariga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Milliy va sport musobaqalari xalqimiz qadriyati hamda madaniyatining ajralmas qismidir. Necha asrlar osha ko'hna va boqiy bayramlarimizda chaqqonlik, kuchlilik bo'yicha turli bellashuvlar tashkil etilib, ayyomlar shodu xurramlik bilan o'tkazib kelinadi. Ana shunday, mustaqilligimizning 33 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan sport tadbirlarining navbatdagisi 1-dan 4 sentyabr kuniga qadar Olmaliq shahrining yoshlar bog'ida bo'lib o'tdi. Sportning kurash, boks, yengil atletika, voleybol, arqon tortish kabi turlari bo'yicha o'tkazilgan musobaqalarda faol yoshlar va oilalar ishtirok etishdi. Shiddatli vaziyatlarga boy bo'lgan sport turnirida ishtirokchilar bor mahoratlarini namoyon etishdi. Eng asosiysi mazkur bellashuvlar ularni birlashtirib, do'stlik aloqalarini yanada mustahkamladi. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad ham xodimlarning sportga bo'lgan qiziqishlarini qo'llab-quvvatlash orqali ularda jamoa bo'lib ishlash xislatlarini shakllantirish va mehnat unumdorligini oshirishdir. 4 kun davom etgan barcha sport musobaqalarida g'oliblarga Olmaliq metallurgiya kombinati kasaba uyushmasi kengashining esdalik sovg'alari taqdim etildi. Hamroqulov Hasan erishdi Piskent.